Sen ham o'tirsang bo'lardi biz bilan. O'zi seni sog'inib keluvdim-ku. Birpasda ketaman deysan-a. Ishing tugamas ekanda. Opa, o'zim men ham sizni sog'inib o'tirdim. Jiyanlardan olib kelsangiz bo'lardi. Lekin boradigan joyim bor edi. Onasi, opam yaxshi ko'rgan ovqatlarni tayyorlab, birga yaxshi o'tiringlar-a. Opa bo'lmasa menga duo bo'lmasa. Mayli. Kelin, yaxshimisiz? Rahmat opajon. Befarosat shoshayotganimni bilaring, tayyorlab qo'ymadingmi men buni? Atek chiqayotganim bilib shunaqa qilib yurasan har doim, ha? Shaytonga hay bergin. Kel, birpas o'tirgin. Jahl kelganda aql ketishini bilasan o'zing. Kelinga namuncha bunaqa zulm qilmasang. Nimaga bunga baqirasan? Ayol kishini hech qachon bu baqir-chaqir bilan yo'lga sola olmaysan. Qo'rqitib olishing mumkin xolos. Qo'ying opa, advokatchilik qilmang, ko'rmaysizmi befarosatligini? Uyda o'tirganiga qilmaydimi? Men ishlab kelsam. Kelinni o'rniga bir kun uyda bo'lib, bu qilayotgan ishlarni, bu qilayotgan mehnatlarni bir qilib ko'rasanmi? Ayol kishiga oson tutmagin. Ertalabdan kechgacha ham farzandlarni, ham osh-ovqatingni qilsa, ham kiyimlaringni yuvib tarasa, seni qo'shqovog'ingga ham qarasa, qachon oxirgi marta bu ayolingga mehr berding, e'tibor berding? Qachon u bu joyga olib bording? Voy opa, kecha oyisinikiga borib keldi-yu. Bee'tibor emasmi, ha? Ish deysan, ish senga ertaga bemor bo'lsang boshingni ustida o'tirmaydi. Ishxonangdagilar xabar olsa bir kunda bir marta telefon qilib qo'yish mumkin xolos. Lekin boringni ham bor qiladigan mana shu ayol bo'ladi. Sen buni kayfiyatini buzsang, ertaga farzandlaringga baqiradi. Jahlini, alamini farzandlaridan oladi-ku bu ayol. Sen meni ota-onamdan qolgan yodgorligimsan. Ulardan keyin oilangga bosh-qosh bo'lish meni vazifam. Men gapirmasam, kim gapiradi senga uka? Kelinni hadeb xafa qilavermagin. Buni ham qalbi bor. Ayolni joni 40 ta degani bilan mana shu jonga jon bag'ishlab turadigan erkak kishi bo'ladi. Qanday o'ziga yarashdimi? Zo'r, yarashgan. Bu chiroyli bo'lishimga o'zing sababsiz, emas. Ketdan. Yoningda man nima bo'lsa ham, yoningda man nima bo'lsa ham